Assalomu alaykum. Sizlar bilan men yangi YouTuber Pixel bo'laman. Bugungi videomizda nima qilamiz desanglar, hardcore rejimida 50 kun ichida Ender Dragon'ni o'ldirib, yaxshigina kuchayishga harakat qilamiz. Videodan oldin like va obuna bosishni unutmang. Rahmat sizlarga. Birinchi o'rinda daraxt chopamiz. Men hech qanday set yozganim yo'q. Taxminiy tavakkildan spam bo'ldim. Agar bu videoda bir ikkita modlar ham qatnashadi. Agarda shunaqa modlarni o'ynamoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimga marhamat. Hali Telegram kanalimda linkini tashlayman yoki kommentariyaga qo'yib qo'yaman. Obuna bo'lishni unutmangizlar. Yangi videolar chiqadi. Hardcore'da o'lib qolishim ham mumkin. Birinchi o'rinda endi xuddi mana bunaqa mod ko'ryapsiz. Bittada hamma taxtani aniqlayapman. Bitta taxta aylantiryapman. Bu Bedrock'da hozir muammo bo'layotgan narsalardan biri. Wow, juda ham g'alati buyum joyda spam bo'libman. Bu yoqda jungle, bu yoqda esa Fortress. Xo'sh, unda birinchi toshli instrumentlarni yasab olamiz. Bizga faqatgina hozircha kirka kerak. Toshli aslahalarni yasab bo'lgandan keyin videoni davom ettiramiz. Yo'qsa cho'zilib ketishi mumkin. Mana toshli aslahalarni ham qilib oldim. Bu yoqdan tushib, endi kattagina daraxt chopamiz va yegulik to'plagandan keyin videoni yoqaman. Xafa bo'lmanglar, nima buncha videoni to'xtatib qo'yapti deb. Chunki video cho'zilib ketadi-da, qarochi. Bo'ldi, mana shu ikkita daraxtni chopdim va videoni yoqaman. Birinchi o'rinda endi yegulik to'playmiz. Bu yoqqa molchi. Bo'ldi, buni go'shtini ham oldi. Yo cho'chqa. Harom. Kuchaygan. Endi nima qilamiz? Ko'ngil tushib temir aslahali bo'lsak yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman. Cho'tta Minecraft qo'tyapti. Telefonim so'kishi saqligi uchun yoki SMS kelyapti. Bilganimdek. Wow. To'xtanglar, qo'yni birinchi o'ldirib olaylik, chunki bizlarga qo'yning tuki juda ham kerak bo'ladi. Kirvat yasashga va oqshom tushgani bilan uxlaymiz. Mana o'tib, jonim ketmadi-yu. Bittasi tushamiz. Bitta hech narsa ekan. Bir dona bo'lsa ham temir topaman deb o'ylagan edim. Xato qilibman. Nima ham deymiz? Betga chiqib ketaveramiz. Endi xo'sh, bitdan chiqqanimizda bu yoqqa qarab ketib qishloq izlaymiz. Oddiy buyum ham bor ekansam, bu ham jungle. Mana bu yerga borib ko'rishga harakat qilaman. Nimagadir bizlarni jangledan spam qildi. Buzilgan portal. Buni tezda loot qilib olishimiz kerak. What the fuck, magma. Almost kılıç yaxshi. Plant, bu obsidian. Vestani qo'yamiz va bitta temir yasab olamiz. Undan bitta temirdan esa bitta qilqon yasab olamiz va olamiz. Bo'ldi. Xavfsizligimiz uchun sandiqni ham olib ketaman. Ketdik yana oldinga. Normal joyga borgandan keyin videoni yoqaman. Qarochi, qayoqda suzamiz?
hamdisi o'xshash yaptı, hamdisi bitta normal bir o'xshab ketyapti. Boshqa buyam topaman, video yoqaman. O'kalaverdi, video yoqmasam bo'lmaydi. Qaranglar qanday chiroyli. Mana buyum pishib qoldi, yo'q ketgan. Qaranglar qanday chiroyli. Ben desa zombi beribdi. Olmuş ya. Normal büyüme keldi mi buratlar? Bence şuna köpeyken portla bitti. Portla kirepir. O canı tutmamış mı? Canı portlar mı? Portla yok. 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 Bottan ham ketiş gerek menimce. Ana onu qaraydi. Qasga tushgim kelmayapti. Bana taroz olganı şunu bir atıp kazanayım. 11 karı düşsem. Öldürsem kankani. Gitti. Çok aç bitti. Giremez kayu. Wow, what's kile. Az koğluş attı. Bir kışlamışla çıkıyor mu? Yokla var ağrımadı. Kötü oldum, bolu gitti. İyi. Bunda var şiiri. Koş. Dur şunu tuttur. Brola. Öldürdüm. Bu derecede tasarruf olmuşlar. Ne kadar böyle. Can uğraş veriyorum. Sandıkta pokum çıkamıyor iyice. İki mamsam olarak gidelim. Vakta sandığı yok mu? Ya verse belki. O tiyatrosunu öğrenelim. Ama ben teres kullanıyorsa körerlik için. Kürek bir iki.
Bilmiyorum mesela. Bilmiyorum şu an. Nakat gibi de hunting için uyup olmasa. Yani oğlama ve küvetlerini falan alabiliyorlar. Cirevula. Tepeye çıkıp yok kulağına. Tepede daha bu benimki birinci gün. Bakalım düşünce golün de oralıktan da. Gelin kan ya nege. Nasıl canım kan gitti mi ha? Evet hemen ne? Bunu hem 4'te temir düştü. Ama bize yorulmazına. Evet. Oh, normal biyom. Sen yine jungle. Hala zaten. Tekin uyar hareket kılabilir misin? Öttü onu. Cuma var diyor yetemez. Cuma var yemez şimdi silah isim koyasılar. Memeye kadar. Vah gitti. Yürü cuma var. İsim koymasılar isim koyasılar. Kemente beygozuyla. Kimdi kemente layıkmasa uşanı ismini kabul kılıp cuma var'a koyamız. Yani cuma var deyip ben isim koyamızın yanına yine. Gel Resmen işte şöyle yaptı. Valla da söylerleyeceğim. Ben yana bitti jungle'dan kışla tof görüyorum. Buğularda. Hani cebart göremiz. Normal bir olmuşam.